Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli kino tabiat obunachilari. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun sanamiz akalar 22-iyun, hafta kuniga yakshanba, Andijon viloyati Paxtaobod chorva mol bozoridamiz akalar. Bugun sizlar bilan akalar yosh ko'chat va katta va bakava novvoslarimizni Xudo xohlasa video davomida narxlar bilan tanishib boramiz akalar. Buning uchun akalar sizlardan bittadan like, obuna tugmalarini bosib qo'yinglar akalar, kanalimiz rivoji uchun akalar. Kanalimiz ham ketdi akalar, kanalimizni o'tkazib yubormanglar. Hozircha akalar yosh ko'chatlarimizni sekin-sekin akalar katta novvoslarimizni video davomida narxlar bilan tanishib boramiz akalar. Akalar novvoslar kimdan ekan? Sizlardan qanaqa qaygacha sizlardan aka? 15,5dan. Qayerdan qaygacha? 15,5dan 16,5gacha uchalasi. Akalar tinam bo'lar ekan. Bular akalar nimasi qanaqa bular parodasi aka? O'zimiz achishgan, o'zimizga jadara mollar aka. Assalomu alaykum aka. Necha puldan berasiz aka bozor so'rasa Xudo xohlasa? 15,5dan beramiz. 15,5dan kam bormi aka? Kamini qilib beramiz akalar. Uylarda, chorvada yana bor aka. Nomerlarni aytib qoldirmang aka, Xudo xohlasa. 91lik 605 605 81 80. 81 81 raqamlarga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar akalar. Sizlar uchun akalar yomg'ir bo'ladimi, qor bo'ladimi? Xudo xohlasa video davomida narxlar bilan tanishib boramiz akalar. Videomiz akalar bittadan like bilan tugmani bosib qo'yinglar aziz obunachilar. Akalar mol kimdan aka? Mana shu uchala mollar. Sizlardan emasmi? Necha puldan akalar bular? 17 milliondan necha milliongacha? 17 milliondan necha milliongacha aka? Bular parodasi qanaqa aka keyin? Qirg'iz. Bozor necha pul so'rayapti aka? 15,5 so'rayapti. 15,5. Bulargachi? 17,5 olyapti. 17,5. Bu targ'ilimiz-chi? 16 ga o'tib bering deyapti. 16 ga. Bunimiz-chi? Bu molimizni. 15 so'rayapti. 15 so'rayapti akalar, aziz obunachilar. Qiziqqanlar oladigan bo'lsa akalar, nomer qoldiramiz akalar, bemalol aloqa chiqarasizlar. Aka necha baraka bo'ladi bu? Yaxshi bozor so'rasa, bozor necha baraka so'rasa necha bo'ladi? 18 millionga. Aziz obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa akalar, nomer qoldiramiz. Aka nomerlar aytib qoldiring aka, Xudo xohlasa chorvada ko'p bunaqa mollarimizda aka. Chorvada, fermada nomerlar aytib qoldiring aka. Nomerlar aytib yuboring aka. 93lik 127 72 90 nechi? 92 72 92 akalar, aziz obunachilar. Xudo xohlasa sekin-sekin video davomimiz. Yangi mollarimiz kelgan ekan, shularni ham mavzu qilamiz obunachilar. Assalomu alaykum, mollar kimdan ekan akalar? Assalomu alaykum aka. Mollarimiz parodasi nima aka? Assalomu alaykum. Bular ichida limuzin, greenford, krasniy anguslari bor. Nechi puldan aka? Bular 22 dan kam. 22 dan kam bor. Ichida avlikoli ham bor. Hali puldan bor ekan akalar. 15 kam bor. Bozor necha so'rayapti aka? So'rayapti. Ah, sotildimi? Kichkinasidan sotildi. 14 400 ga shu sherigi sotildi. 14 million 400 ga baraka yo'qdan akalar. Bozor necha so'rasa baraka bo'ladi aka? Bozor necha so'rasa baraka bo'ladi Xudo xohlasa? 21 dan. 21 dan o't berasizlar akalar. Chorvada ko'p-ku, chorva fermalarida nomerlar aytib qo'ysangiz Xudo xohlasa 94 94 lik 381 384 81 381 03 03 31 kanaliga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar. Greenford, Smentar, yana nima dedingiz? Limuzini bor. Ha, limuzinlar. Akalar, limuzin degan mollarimiz ham bor ekan akalar. Bemalol aloqa chiqarasizlar akalar. Mollar ham bizdan. Bular ham sizlardan, ha? Bular nechi puldan aka? Bu Greenfordmi? Greenford. Buchi bu? 23 dan. Nechi puldan o'tib berasiz obunachilarimizga aka? O'tib beramiz akalar, kam bor ekan akalar, chiroyli mollarimiz akalar. Bo'ylari akalar, 1.5 plus akalar. 1.10 ga ham uradi akalar. Ikkala molimiz. Chiroyli narxlar. Aka barakasini bersin. Bu molimiz kimdan ekan? Bu ham sizlardan emasmi? Bu novvosimiz kimdan ekan? Sizlardan emasmi aka? Bu ham nechi pul aka bu? 19 bozor nechi so'rayapti? Bozor 17. 18,5 ga beraveramizmi aka? Xudo xohlasa akalar 18,5 ga beraveramiz akalar. Chiroyli narxlarda bo'ldi akalar. Bo'lar aka. Bularni ham 1.5, 1.10 atroflarida akalar, 1.10 ga yetmaydi, 1.5 dan o'tadi akalar. Chiroyli novvoslarimiz akalar. Akalar, mollarimiz kimdan ekan? Mollarimiz sizlardan. Qanaqagacha aka mollarimiz? Mashidan hammasi. Nechi puldan aka? Nechi puldan nechi pulgacha? 19 dan. Bular uchalasi 18,5 dan. 17 millionga beraveramiz akalar. Chiroyli mollarimiz. Akalar, bular порода si nima ekan aka? Qirg'iz, o'zimizni местный larmi, только qirg'izmi? O'zimizni местный mollarimiz. Aka, uni buni qo'ying. Nechi puldan so'rasa baraka ketadi aka? Bir joyga 17,5 beramiz. 17,5 bo'lsa baraka solib ketadi akalar, mollarimiz akalar. Fermada nimalarni ko'p, xudo xohlasa akalar. Nomerlarni aytib qolsangiz, xudo xohlasa 95 lik 040 040 80 33. 80 33 raqamlarga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar. Mana akamiz xizmatda bo'ladi. Chiroyli mollarimiz akalar. Orqa oldidan bitta video qilib qo'yamiz akalar. Bular akalar 1.5 dan 1.10 gacha. Chiroyli mollarimiz akalar. Qachon so'rasa akalar mol qilib berashaveradi ekan akalar. Fermada chorvada ko'p ekan bunaqa mollarimiz akalar. Aziz obunachilar. Bu mol kimdan ekan? Sotildi 19 million. Sotildi. 19 million 400 mingga sotildi. Mol 18 million 200 ming sotilibdi akalar. Like obuna tugmalarini bosib qo'yinglar akalar, kanalimizga o'tkazib yubormanglar. Mollarimiz kimdan ekan akalar? Mollar kimdan ekan? Sizlardan qayerdan qayergacha? Mashidan mashigachami? Nechi puldan nechi pulgacha aka? 17,5 dan kami bor, 2 oyga. 17,5 dan kam bor. Bolalar 18. 18 dan kam bor ekan. Aziz obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Aka, uni buni qo'ying. Bozor nechi so'rasa harakat ketadi aka? Bozormi? Shuni 16 dan beraveraman polsi. 16 ga. Chiroyli mollarimiz. Fermada ham, haligi chorvada ham ko'p. Bor. Nomerlar aytib qolsangiz. Yangi bor. 99 99 122 29. 129. Mana shu joy men aytgan bittadan like bosib qo'yinglar. Aka, Yomg'ir kam bo'lmang yog'yapti. aka, mashalloh, kam bo'lmang aka. Oxirgi aytib 90 nechilik? 99 122 29. 122 29 raqamlarga akalar bemalol aloqa qilib. Mollarimiz kimdan ekan? Akalar, sizlardan emasmi? Mollar kimdan ekan, Hoji tog'alar? Sizlardan emasmi? Akalar, 18 milliondan 20 milliongacha ekan akalar, aziz yurtdoshlar. O'zimiz qirg'iz местный mollarimiz bor ekan akalar, bo'yaslar akalar, 1.5 dan boshlab akalar, 1.10 gacha akalar, qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa akalar, bemalol aloqa chiqarasizlar akalar. Yomg'irda olyapmiz akalar, mehnatimiz qadrlagan holda akalar, bittadan like obuna tugmalarini bosib qo'yinglar akalar. Aka, bu necha pul sotildi aka? Aka, bu molimiz necha pul sotildi? 20 million 500 mingga sotildi. Bunisi-chi? 20 million qilishyapti, hali barakasi bo'lmoqda akalar. Qiziq obunachilarimiz bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Orqa oldidan kelib bitta video qilib qo'yamiz akalar, oxirida akalar, chiroyli mollarimiz keyin akalar, qarg'az o'zimizni местный mollarimiz, shved. Akalar, keyin videomiz akalar, sigir va haligi qo'ylarimiz bo'ladi akalar. Kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, qiziqqan videolar bo'lsa, ko'rib kuzatib boringlar akalar, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yinglar. Bu mollarimiz kimdan aka? Sizlardan emas aka? Bu molingiz nechi pul? 20 million kam bor. Порода si nima buniki aka? O'zimizni местный mollarimiz. Bozor necha so'rayapti aka? 19. 19 yarimga bo'ladimi aka? Xudo xohlasa barakasi bo'ladimi? 19 yarimga akalar, barakasi bo'ladi. Chiroyli mollarimiz ekan, o'zimizni местный larimiz akalar, katta mollarimiz akalar. Bo'lar akalar 1.15 plus yo bo'lmasam 1.10 dan sizga o'tadi, 1.15 ga boradi akalar. Chiroyli mollarimiz ekan. Bu mollarimiz kimdan ekan? Sizlardanmi akalar? Bitta tanishtirib oling videodan oldin. 18 milliondan 19 million. Bu ikkalasi necha sotildi? 19 million 100 dan sotilibdi akalar, ikkala molimiz. Bular akalar, nimasi nima? Qirg'iz. O'zimiz местный larimizdan bor. Qirg'iz, hammasi qirg'iz. Aka, uni buni qo'ying. Necha so'rasa baraka ketadi aka? Hammasini Ha. 18 milliondan qilyapti qolgan. 18 milliondan. O'sha bo'lsa baraka bo'ladi. Chorvada, fermada ko'p unaqa mollarimiz aka. Nomerlar aytib qolsangiz akalar, qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, telefon qilishadi aka. Nomer 91 91lik 711 711 0010 raqamlarga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar akalar. Qiziqqan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa akalar. Yaxshi narxlarda bo'ladi akalar. Orqa oldidan bitta video olib qo'yamiz akalar. Akalar, orqa oldidan chiroyli mollarimiz bo'ldi akalar. Qiziqqan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa akalar, Aytilgan nomerlarga bemalol aloqa chiqib borsanglar akalar, chiroyli narxlarda qilib beradi. Bizdan haligi teno tabiatdan telefon qilinyapti desalar akalar, aytilgan narxlardan tushib berishga harakat qilamiz akalar. Va assalomu alaykum aka, mollarimiz kimdan ekan aka, sizdanmi? Nechi puldan berishyapti aka? 30 berishyapti. 30 berishyapti. Yarim deyapti. 36 deyapti. Uni buni qo'ying aka, bozorda necha so'rasa baraka bo'lib ketadi aka? 34,5 ga bo'lsa beradi. 34,5 ga barakasi bo'lib ketadi. Bu o'z parodasidan keyin aka? O'zimizni O'zimizni bensiyarimiz, o'zimizni besin olsamiz akalar. Bo'lar akalar, 110 plus atroflarda akalar. Chiroyli mollarimiz, o'zimizni beslarimiz, qiziqqan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa akalar, nomerlar qoldiramiz akalar, bemalol aloqa chiqarasizlar. Aka, chorvada fermada ko'pmi bunaqa bolalarimiz? Bor. Nomerlar aytib qolsangiz, xudo xohlasa qiziqqan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa aloqa chiqishadi. 91 168 50 30 raqamlarga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar. O'zimiz местный mollarimiz. Bu molimiz kimdan, sizdanmi aka? Bu molimiz kimdan aka? Sizdan nechi pul aka bu molimiz? Nechi pul? Uchala molimiz 17,5. Bu ham o'z местный mizda, местный mollarimizda. O'zimiz akalar, местный molimiz ekan akalar. Bo'lar akalar, bu 5 pul akalar, 17 milliondan jicha teproq so'rasa akalar barakasi bo'lib ketar ekan. Akalar, mollarimiz kimdan ekan? Sizlardan emasmi akalar? Kimdan ekan mollarimiz? Qaydan qaygacha mollarimiz sizdan aka? Qaydan qaygacha? Uchala molimiz sizdanmi? Nechi puldan nechi pulgacha aka bu? 17,5 milliondan. 17,5 milliondan. O'zimizni местный larimiz yo'q, qirg'izmi mollarimiz parodasi? O'zimizni местный mollarimiz akalar, bo'lar akalar. 115 plus atroflarda akalar, chiroyli mollarimiz akalar. O'zimizni местный mollarimiz, qiziqqan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa akalar, orqa oldin video qilib qo'yamiz. Nomerlar qoldirishimiz mumkin akalar. Fermalarda, chorvalarda ko'p bo'ladigan bo'lsa, aziz obunachilar. Aka, uni buni qo'ying, necha so'rasa baraka bo'lib ketadi aka? 17 millionga baraka bo'lib ketadi aka, uchala mol 17 million. Suygi bo'lsa akalar, yaxshi barakasi bo'lsa akalar, 17 milliondan so'rasa akalar barakasi bo'lib ketadi akalar. Bu molimiz necha pul ekan, barakasi bo'lyaptimi aka? Barakasi endi bo'ladi, xudo xohlasa. Nechadan so'rashyapti aka? 15 so'rayapti. 15 million. O'zingiz necha so'rayapsiz? Men 16,5 kam bor deydi. 16,5. Uni buni qo'ying aka, 15,5 ga baraka bo'ladimi aka? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa so'rasadi. O'zimizni местный mollarimizmi aka? Yo'q, qirg'izmi? Asadan tushgan lekin. Chachishgan akalar, chachishgan mollarimiz akalar. Bo'lar akalar, 1.5 gibrid molimiz ekan. Bo'lar 1.5 atroflarida akalar. Bu molimiz sizdanmi aka? Qaydan qaygacha molimiz aka? Shu oxirgacha. Oxirgacha. Nechi puldan nechi pulgacha aka? Nechi puldan nechi pulgacha? 17 millionga berman. 17 millionga boshidagi molimizni. Bularchi aka? 20 million 500 ming kami bor. 20 million 500 ming. 21 million kami bor. 21 million. 23 million. 23 million. Ikkalasi mana u 23 milliondan 22 milliondan akalar. Bo'lar akalar. Eng katta molimiz akalar bo'lar 1.20 ga boradi, 1.15 dan o'tadi, 1.20 ga boradi. Bularimiz akalar 1.15 bo'lar akalar. O'zimizni qirg'iz местный mollarimiz ekan akalar. Aka, nomerlar qoldirsiz aka. 94. 94 108 108 93 93 nechi? 93. 93 93 raqamlarga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar akalar. Qiziqqa obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa. Aka, necha pulga aka bo'ldi? Yo'q, sotilmadi. Sotilmadi. Necha pul so'rayapti aka? 17,5. 17,5. Местный mollarimiz aka? O'zimizni местный mollarimiz akalar 17 millionga. 16,5 millionga baraka bo'ladimi aka? So'rasa, ya so'rasa akalar. Bo'lishi 17,5 million. Yaxshi molimiz ekan akalar. Ana shu nomerlarga bemalol aloqa chiqarasizlar akalar. Aka, barakasini bersin mollaringlarni. Mollarimiz kimdan ekan akalar? Assalomu alaykum. Mollarimiz sizdanmi Osh tog'a? Sizlar. Nechi puldan nechi pulgacha aka? 20 milliondan 3 20 milliondan 3 ta molimiz. Qaysi qaysi? Birinchi, ikkinchi, Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Bular parodasi nima ekan aka? Greenford. Bunimizchi qirg'izmi? Bu qirg'iz. Aka, uni buni qo'ying. Nechi pul so'rasa ko'p ketadi aka bozor? Yo'q, 20 cha kami bor. 20 cha kam bor. Bu ikkalasi Bular 20 dan o'tib beraman. 20 dan ichi o'tib beramiz. Texno tabiat kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Qiziqqanlik do'lar chiqaramiz. Texno tabiat. Aziz obunachilar, Greenford mollarimiz akalar 20 milliondan bo'lar akalar. 1.5 dan o'tadi, 1.10ga bormaydi akalar. Qiziqqa obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, nomerlar qoldiramiz akalar. Chorvoqda, fermada ko'p bo'ladigan bo'lsa akalar, nomerlar qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Aka nomerlar qoldirsangiz, xudo xohlasa qiziqqa obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqishadi. 33lik 499 499 0009. 0009 raqamlariga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar. Akamiz 24 7 dollar bo'ladi akalar. Unvonimiz kimdan ekan unvonimiz? Bu molimiz nechi pul dedingiz aka? Bu molimiz 19 chakam bor akalar. Bunimiz bo'lar akalar, 1.15 cha o'tadi akalar. 20 million kam bor ekan aka bu molimiz akalar. 18 million 200 mingga barakasi bo'lmabdi akalar. Bu molimiz aka? Sotilgan. Nechi pul aka yo'lda? Assalomu alaykum. Bilmadim, ammo sotilgan ekan. Bu molimiz kimdan ekan? Nechi pulga sotdingiz aka buni? 18 million 350 ga barakasi bo'ldi akalar. Chiroyli mollarimiz akalar, jadal mollarimiz. Bu molimiz kimdan ekan? Assalomu alaykum aka, barakasi bo'lyaptimi? Nechi pul so'rashyapti aka bozor? Aka 12 million 300 ming. Nechi pul so'rasa baraka bo'lib ketadi aka, xudo xohlasa molimiz. 18,5 ga baraka bo'lib ketadimi aka? Aka 18,5 ga baraka bo'lib ketadimi aka? Molimiz. Akalar bilmaydi ekan. Molimiz egasi emas ekan akalar. Bo'lar akalar 1.5 dan o'tadi. O'zimiz jaglari messi mollarimiz akalar mayli. Video davomida shunaqa holatlar ham bo'lib turadi. Indamay qo'yamiz akalar. Akalar mollarimiz kimdan ekan? Sizlardan molimiz nechi pul so'rashyapti aka bozor? 23,5. Nechi pul so'rashsa baraka bo'lib ketadi aka? 23,5 ga bermayapsiz aka. 24 ga baraka bo'lib ketadimi aka? 25 dan o'tsa xudo xohlasa baraka bo'lib ketadi. Bu molimiz parodasi nima? Greenford yoki Simmental? Greenford ekan akalar. Bo'lar akalar 1.10 dan o'tsa o'tadi, yo bo'lmasam 1.5 dan o'tadi, 1.10 ga boradi akalar. Molimiz akalar orqa oldin bitta video qilib qo'yamiz akalar. Chiroyli narxlarda bo'ldi akalar. Qiziqqa obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, Chorvoqda ham ko'p aka, Chorvoqda fermada mollarimiz. Nomerlar aytib qoldirsangiz xudo xohlasa 91 600 25 45 57 raqamlariga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar. Bu akamiz 24 7 dollar bo'ladi. Aka barakasini bersin molimizni. Bu molimiz kimdan? Sizlardan emasmi bu ham? Molimiz kimdan ekan akalar, sizlardanmi? Nechi pul aka bu molimiz? 25 million. Bozor nechi pul so'rayapti aka? 22,5. Nechi pul baraka bo'lib ketadi aka, xudo xohlasa? 23 ga beramiz. 23 ga barakasi bo'lib ketadi. Bu o'zimizni qanaqa mollarimiz? Messi mollarimiz yo qirg'izmi? Yo'q, Messi. O'zimizni Messi mollarimiz akalar. Mashalloh akalar. Chiroyli molimiz ekan. Oldi orqadan video qilib qo'yamiz aka. Aka keyin bu fermada chorvada ko'pmi mollarimiz? Tagi bor, xudo xohlasa. Ko'p. Nomerlar aytib qolasiz aka, qiziqqa obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, video qo'shadi. 95lik 979 979 97 97 95. 95 raqamlariga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar. So'roqda fermada ko'p ekan. Qiziqqa obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, shunga o'xshagan mollarimiz bor ekan akalar. Akalar mollarimiz kimdan ekan? Sizlardanmi akalar? Nechi puldan nechi pulgacha aka? 33 dan narx aytyapsizlar. Bozor nechi so'rayapti aka? 50. 26. Bunisi 26 2 qilyapti. O'rtadagisi ikkovsini 57 millionga barakasi so'rilyapti. Aka uni buni qo'ying. Nechi pul so'rasa baraka ketadi aka? Bozor nechi so'rasa baraka ketadi, uchalar molimiz. Ustida baraka bo'lib ketadi. Uchala molimizmi? Nima deb hozir so'rab turibdi. So'rab, nechi pulga baraka bo'lyapti aka hozir? 57 bo'lyapti. 57 dan chiqsa, xudo xohlasa baraka ketadi. Fermada chorva mollarimiz ko'p aka. Qiziqqa obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, kilo aloqaga chiqishadi akalar. Nomerlar aytib qoldiring aka. 93 93 434 434 28 90 28 99 raqamlariga akalar bemalol aloqa chiqarasizlar. Fermada bunaqa mollarimiz ko'p ekan akalar. Bozorda oldi mollarimiz ekan akalar, kattaligi akalar. 1.25 ga boradi akalar. Bo'lar akalar. Yaxshi narxlarda bo'lyapti akalar. Ikkovsini 57 millionga barakasi bo'lyapti ekan akalar. Bunimiz 22 million, 23,5 millionga xudo xohlasa so'rasa barakasi bo'ladi akalar. Orqa oldin tegib turamiz akalar. Akalar video shu joygacha kuzatib borgan bo'lsanglar, akalar bittadan like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar akalar, kanalimizni rivojlantirsangizz qo'shinglar akalar. Xudo xohlasa qiziqarli videolar chiqarishga harakat qilamiz akalar. Buning uchun sizlardan akalar поддержка akalar. Sizlar bilan Texno tabiat bo'ldi akalar. Sog' bo'lasizlar.